4 yil avval o't tufayli yiringlashi oqibatida shamollash hisobiga bu amaliyot o'tkazilgan, kesib tushirgan darvozasi bor, darvozasini tikamiz laparoskopik usulda. Keyin shu joyi mustahkamlash uchun setka qo'yamiz. Tushundingmi? Bu setka ichkaridan pistona bilan mahkamlanadi. Qorin devorini kesmagan holatda maxsus teshiklar orqali bartaraf qilamiz. Assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Laparoskopik usulda qorin devorida amaliyotdan so'nggi churrani qorinni kesmagan holatda bartaraf etish jarayonini qilyapmiz. Hozir qorin bo'shlig'iga yopishib qolgan charvini, mana ko'rib turganingizdek charvini qorin devoridan ajratdik batamom. Qorin devoriga kirib qolgan, qorin devoriga kirib qolgan shu sohadagi churrani ichidagi hosilani chiqardik. Ko'rib turganingizdek ikkita teshik hosil bo'ldi. Bu mana churra qopi hisoblanadi. Hozir sizlarga ko'rsatamiz. Mana churra qopi. Ya'ni bundan tashqari ikkinchi teshik ham aniqlandi. Bu oldin aniqlanmagan tekshirishlarda mana ko'rib turganingizdek ikkinchi teshik ham aniqlandi. Bu sohani hozir laparoskopik usulda teshik yopamiz va bu joyga setkani qo'yib ichki tomondan zamonaviy usulda iPhone protsedurasini qilib bartaraf qilib chiqamiz. Ko'rib turganingizdek ikki qavatli setkamiz bor. Issiq suv oching. Bu setkamiz. Aka buni yopib qo'yadi. Silliq tarafi ichaklarga qaragan bo'ladi. G'adir budur tarafi qorin devoriga qaragan bo'ladi. Endi protez setchat endi protezimizni trakarlardan sirg'anib kirishiga yordam bo'lishi va kollagen yuzasini jarohatlamaslik. Qo'limiz bunga. Qorin devoriga qo'yilgan setkamizni shu stepler yordamida mustahkamlab chiqamiz. Bu samarasi qanchalik bu qo'yilgan setkalar? Samarasi 99% ga samara beradi. Yakuniy holati. Mana yakuniy holati setka qo'yildi. Steplar bilan endi mana bu nima? Grijani havo bilan to'lib turgan joyi. Bu aytganimizdek o'rtadagi teshikka bog'lanadigan iplari. Hozir gaz chiqarib olganimizdan keyin hamma yoq bo'shashadi-da, bu iplarni bog'lab tortib qo'yamiz. Shu bilan amaliyotimiz yakunlanadi. Hammaga sog'lik tilaymiz.